Har doim so'raysiz, Faberlikda qanaqa qilib daromad qilsa bo'ladi. A'zo bo'lganingizdan keyin mana shunaqa накладной, mana shunday регистрационный raqamingiz, telefon raqamlaringiz bilan keladi. Bu накладной ni uzunligiga qarang. Bu degani bizda ikki коробка mahsulot bor degani. Va bu summasi 1 103 100 so'm bo'lyapti va 1 698 300 so'm ekan. Итого mana bu yerda ekan. Va men to'lab olayotgan summa 595 200 so'm, ya'ni oyligimdan ayirib qolyapti kompaniya. Mana shuncha mahsulotni siz uyda o'tirgan holatda склад narxida xarid qilishingiz mumkin. Mana shunday накладной lar bilan sizga keladi va qonuniy ishimiz, uyda o'tirgan holatda bemalol ishlashingiz mumkin. Bu yerda bizni bolalar uchun, kattalar uchun ajoyib bo'lgan keratin, shampun, balzamlarimiz, bu yerda esa dekorativ kosmetikalarimiz ham mavjud, halollik sertifikatiga ega har.